Assalomu alaykum, sementalchi bola kanali obunachilari, chorva ishqibozlari. Anavi kun qo'shiq ko'rsatgan shvedimiz, anavi kun shvedni ko'rsatuvdi, ko'pchilik to'liq ma'lumot bermabsiz deyishdi. Mana aka, shvedni yaxshilab bir ko'ringlar. Toza german shved, toza german shved. Onasi o'zimizda. Onasi 35 ta sut berib turibdi, 35 ta. Bu 8 oylik bo'g'oz. 8 oylikdan o'tdi bo'g'ozligi. Mana. Govda desangiz govda, вес desangiz вес. Aka, yelkalarini. Tepalaridan ko'rsating borni. Orqa соска larini ko'rsating, yelinlarni. Соска yelin buzishni boshlagan. Shu, turuvni qarang, turuvni. Turuvni qarang. Jonivor, yuvosh mol. O'zimiz tug'dirganmiz, o'zimiz katta qilganmiz. O'zimiz semental buqaga qo'yilgan. Toza semental buqaga qo'yilgan. Yoshligidan o'sha o'zimiz tug'dirib katta qilgan mol. Cho jonivor, cho. To'rtta oyog'i, to'rtta tuyoqlar sog'lom mol. Ko'ringlar, sementalchi bola kanali uchun bu maxsus. Hali boshqa kanal qo'yganimiz yo'q. Bemalol telefon qilishlari mumkin. Telefon qilsak, necha pul so'rab qo'ysakchi deyish yo'q. Bemalol telefon qilaveringlar. Necha pul so'rasalar ham telefon qilinglar. Unda kibr bir unaqa narsa yo'q bizda. Telefon qilasizlar, narxini so'raysizlar, ma'qul kelsa beramiz, ma'qul kelmasa yo'q aka, uzr deymiz. Cho jonim, cho. Cho. Bunday mol qayda bor deydi-yu. Yuvoshligini aytmaysiz buni yuvoshligini. Erkatoy bu, erkatoy. Onasi bolasi. Onasi 35 ta sut berib turibdi, 35 ta. Jonimdan. Qiziqqanlar aloqaga chiqaveringlar. Bugungi kunimiz 19 yanvar 2026-yil, haftaning dushanba kuni. Sementalchi bola kanalida chiqib turibdi. Sementalchi bola kanaliga obuna bo'linglar, like bosinglar. Yanada zo'r xudo xolasa mollarimiz bor. Yana ko'rsatamiz. Dodam, buni narxini kanal obunachilari uchun 62 million qo'yib beramiz. 62 million. Xo'sh. Vodiy bo'ylab dastlabkasi bor. Qolgan joylarga kelishaveramiz. Cho'joq. 62 million narxi. Sementalchi bola kanaliga obuna bo'linglar. Kanal rivojlanib ketsa yanada arzonroqlarni qo'yamiz. 10 mingta ketsak, 10 mingta ketsak. Skidka deb bitta mol qo'yamiz. Skidka deb bitta mol qo'yamiz, 10 mingta ketsa. Akalar, mana hozir qo'ygan shved shuni akasidan qochgan. Katta novvosdan. Yana so'raganlarga mana Krasniy Postira. Mana rossiyskiy. Rossiyskiy mollarimiz bor mana. Aytganimdek. Mana bu kechki 5 oylikka bo'ldi bu. Govda ham bor, katta govda. Mana yana bitta rossiyskiy mollarimiz. Mana hammasi o't yeyapti. O't yeyapti hammasi. Mana hozir qo'yilgan shvedimiz. Mana mollar taylari akkuratli, sog'lom, yaxshi mollar. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar sementalchi bolaga. Mana bitta ko'rsatganimda yana bitta buqani 100ga 100da. 100ga 100 deydi-yu, 100ga 100da 200 bu. Ko'chat hali endi 12 oy, 13 oyga o'tdi bu. Mana yana bitta rossiyskimiz. Yelin tutib boshlagan bular. Akalar, bular pastda, men tepada yuribman. Mana bulardan bo'yi 1.5 chiqadi. Ha, turbina uka. Sementalchi bolaga telefon qilaverasizlar, nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. 99 894 11 22 aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Ishonarli mollar kimga kerak bo'lsa, ishonarli mollar kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar.